Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining aviatsiya faoliyatini samarali tashkil etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2023-yil 16-oktyabrdagi 337-chi qarori ijrosi haqida ma'lumot. Silk Avia mas'uliyati cheklangan jamiyat 2021-yil iyul oyida tashkil etilgan bo'lib, birinchi aviaqatnovni 2023-yil 25-aprel sanasida Toshkent-Samarqand-Toshkent yo'nalishidan boshlagan. O'tgan yil yakuniga ko'ra aviakompaniya 3 ta ATR-72 rusumli o'rta masofali havo kemalarida respublikaning 8 ta aeroportiga 2637 ta aviaqatnovlarni amalga oshirib, 134 300 dan ortiq yo'lovchilarni o'z manzillariga yetkazgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 16-oktyabrdagi 337-chi sonli qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasida mahalliy aholi va sayyohlarni ichki aviaqatnovlarga tashishni rivojlantirish, qulay shart-sharoitlar yaratish, ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini yanada yaxshilash maqsadida Silk Avia mas'uliyati cheklangan jamiyatning ustav kapitalidagi Uzbekistan Airports aksiyadorlik jamiyatning 100% ulushini uning brendini saqlab qolgan holda Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi Uzbekistan Helicopters mas'uliyati cheklangan jamiyat ustav kapitaliga o'tkazilishi Silk Avia faoliyatini samarali tashkil etish va rivojlantirish strategiyasini amalga oshirish doirasida havo kemalari parkini rivojlantirish, mahalliy aviaqatnovlarning sonini oshirish, parvozlar geografiyasini kengaytirish, yangi yo'nalishlarni yo'lga qo'yish hamda aholi va xorijiy sayyohlarning talab va ehtiyojlaridan kelib chiqib, hududlarni o'zaro bog'lash maqsadida talab yuqori bo'lgan hududlarni aniqlab, ularda aviaqatnovlar sonini oshirish va har yili bir marta ichki aviaqatnovlar yo'nalishlarini qayta ko'rib chiqish belgilangan. Ushbu qaror ijrosini ta'minlash yuzasidan Fransiyaning ATR kompaniyasi bilan 2023-yil tuzilgan lizing shartnomasiga ko'ra, joriy yilning fevral va mart oylarida ATR 72 rusumidagi 2 ta havo kemasi Silk Avia aviaparkiga olib kelindi va umumiy havo kemalari soni 5 taga yetkazildi. Ushbu holat parvozlar soni ko'payishiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Masalan, joriy yilning yanvar oyida Silk Avia aviakompaniyasi tomonidan haftasiga 66 ta aviaparvoz amalga oshirilgan bo'lsa, fevral oyida parvozlar soni 104 taga yetkazildi. Hozirgi kunda esa aviakompaniya tomonidan mahalliy yo'nalishlarda amalga oshirilayotgan parvozlar soni haftasiga 156 taga yetkazildi. 2024-yil yanvar oyidan boshlab 10-may kuniga qadar aviakompaniya tomonidan jami 2420 ta parvozlar bajarilib, 110 072 ta yo'lovchi tashildi. Xususan, yanvar oyida 14 008 ta, fevral oyida 20 360 ta, mart oyida 22 835 ta va aprel oyida yo'lovchilar soni 30 000 tashkil etdi. Bu joriy yilning yanvar oyiga nisbatan 20 000 nafar yo'lovchiga yoki 2.4 barobarga ko'pdir. Havo kemalari parkining ko'payishi va parvozlar geografiyasini kengayishini hisobga olgan holda 2024-yil 7400 ta parvoz va 400 mingdan ortiq yo'lovchi tashilishi kutilmoqda. Kichik aviatsiya xizmatlar bozorini rivojlantirish, chekka hududlarning transport qulayligini ta'minlash va havo transportida respublika iqtisodiyotining istiqbolli tarmoqlariga xizmat ko'rsatish maqsadida Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati tomonidan 2023-yil 2 ta L410 rusumli havo kemasi xarid qilingan. Ushbu havo kemasi 1,5 ming kilometr masofadan oshmaydigan parvozlar uchun mukammal variant bo'lib, 19 ta yo'lovchini sig'dira oladi va respublikaning chekka punktlaridagi kichik aerodromlarga bemalol uchib qo'nish imkoniyatiga egadir. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 9-fevraldagi Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish va aholini bandligini ta'minlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi
66 sonli qarorning 14.2 bandida yangi xarid qilinayotgan L410 rusumli samolyotlardan bir donasi Qoraqalpog'iston Respublikasida ichki reyslar uchun dislokatsiya qilish vazifasi yuklatilgan. Mazkur topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida L410 havo kemalarida bugungi kunda Toshkent-Zomin-Toshkent, Toshkent-Qo'qon-Toshkent va Nukus-Mo'ynoq-Nukus yo'nalishlarida muntazam aviaparvozlar amalga oshirilib kelmoqda. Bundan tashqari, Sariosiyo va Shahrisabz aeroportlariga ATR-72 havo kemalarida yo'lovchilarni tashish xizmati yo'lga qo'yilib, yoz mavsumining iyun-avgust oylarida Toshkent-Issiqko'l-Toshkent xalqaro yo'nalishida parvozlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Ta'kidlash joizki, aviakompaniya nafaqat yangi yo'nalishlarni ochish, balki O'zbekiston Respublikasi miqyosida amalga oshirilayotgan aviaqatnovlar sonini ko'paytirish ustida ham ishlar olib bormoqda. Masalan, Toshkent-Tormes-Toshkent va Toshkent-Buxoro-Toshkent yo'nalishidagi parvozlar haftasiga 14-taga, Toshkent-Qarshi-Toshkent va Toshkent-Farg'ona-Toshkent haftasiga 7-taga va Toshkent-Navoiy-Toshkent haftasiga 5-taga yetkazilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.